Bu modelga e'tibor berasizlar, bir xil model bo'ladi, мех ida farqi bor. Mana bunisini $290 qilib beramiz, bunisini $100 qilib beramiz. Bu nimchamizdan ham bitta qoldi, narxini $150 qilib beramiz. Переход nimchalarimiz $150 dan. Полный норка dan tikilgan nimchalarimizni ikki yoq taraf kiyiladi, bularni $350 dan qilib beramiz. Eng qimmati $490 gacha. Bu 120 uzunlikda bo'ladi. Полный норка dan tikilgan, спинка sidan tikilgan bo'ladi, original норка. 70 uzunlikni $290 dan qilib beramiz. Ko'rishinglar mumkin, juda ham chiroyli modellar hammasi. Переход qilib tikilgan shubamiz $220 bo'ladi. Uzunligi 1 metr chiqadi. Полный норка dan tikilgan bunaqa 1 metrli shubamizni $290 qilib beramiz. 120 uzunlikda mana shu modelimizni $350 qilib beramiz. Buni темный ranglari ham bo'ladi, английский yoqida ham, стойка yoqida ham. Xuddi shuni.